Assalomu alaykum. Til dil kaliti deyishadi. Dillardan joy olish, ko'ngillarga yo'l topishning ma'lum bir ma'noda siri muomila va uning ajralmas qismi bo'lgan tilga bog'liqdir. Demak, til o'rganish hayotiy zarurat. Madaniyat va ma'rifat telekanali orqali efirga uzatib kelinayotgan ona tili saboqlari ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi saboqlarimizni boshlashdan oldin esa keling, avvalgi ko'rsatuvimizda berib borilgan uyga vazifa ruhidagi test savollarining javoblarini birgalikda tekshirib olsak. Marhamat. Quyidagi fe'llarning qaysi biri shakldoshlik xususiyatiga ega emas? Yozmoq, chopmoq, qoplamoq, chalg'imoq. Saboqlarimizni boshlashdan oldin shakldosh so'zlar mavzusiga doir bo'lgan qoidalarni yana bir karra yodga olsak. Shakldosh so'zlar bir qarashda ko'p ma'noli so'zlarga o'xshaydi, lekin ulardan keskin farq qiladi. Ko'p ma'noli so'zlarda ma'no butunligi saqlanib qoladi. Shakldosh so'zlarda esa ma'no bir-biridan keskin uzilgan holatda bo'ladi. Ba'zi hollarda esa avvallari ko'p ma'noli so'zlardan ma'no uzilishi natijasida ham amonim, ya'ni shakldosh so'zlar hosil bo'lgan. Shakldosh so'zlarga qo'shimchalar qo'shilganda, agarda shakldosh so'zlar bir turkum doirasida bo'lsa, ularga qo'shimcha qo'shilsa-da, lekin ularda shakldoshlik holati saqlanib qolinadi. Misol uchun suzmoq so'zi. Suzmoq so'zi birinchi ma'nosida oshni suzmoq, ikkinchi ma'nosida suvda suzmoq, uchinchi ma'nosida esa sigir suzmoq ma'nosida qo'llaniladi. Demak, bilib borayotgan bo'lsangiz, bu uch ma'nosida ham u fe'l so'z turkumiga oid. Demak, ushbu shakldosh so'zga har qanday qo'shimcha qo'shilishdan qat'iy nazar, unda shakldoshlik holati saqlanib qoladi. Keling endi bugungi saboqlarimizni test mashg'ulotlar orqali mustahkamlaymiz va e'tiboringizga bugungi test savollarini taqdim etamiz. Bizda birinchi savol. Qaysi gapdagi yasama holning asosi fe'l bilan shakldosh bo'la oladi? Demak, bizga ushbu savolni bajarishimiz uchun, demak, yasama hol va uning asosi fe'l bilan shakldosh bo'la oladigan so'z kerak. Demak, bu uchun biz sintaktik tahlilni ham amalga oshiramiz. A javobdagi gapni sintaktik tahlil qilib, uning tarkibidagi yasama holni topib olamiz. Demak, o'rta asrlarda bandli qum soatlar urf bo'lgan edi. Bizda ushbu gapda urf bo'lgan edi kesim. Nima urf bo'lgandi? Bandli qum soatlar. Demak, soatlar urf bo'lgan edi. Ushbu gapda, demak, holni topish uchun shunday qoidani keltirib o'tamiz. Hol kesimga bog'lanib keladi. Demak, biz u uchun kesimga bog'langan so'zni topishimiz kerak. Ushbu gapda faqatgina ega kesimga bog'langan, demak, soatlar urf bo'lgan. Va qachon urf bo'lgan? Bizda o'rta asrlarda. Ushbu o'rta asrlarda so'zi ham hol,
lekin o'rta asrlarda so'zi bizda payt holini yuzaga keltirgan. Demak, ushbu joyda yozib qo'yamiz. Sizga tushunarli bo'lishi uchun payt holi, lekin o'rta asrlarda so'zi bizda yasama hol emas. Shuning uchun ham biz A javobni chiqarib tashlaymiz. Ikkinchi B javobga e'tibor qaratamiz. U har doim o'sha tozorda sayr qilishni yaxshi ko'rar edi. Demak, bizda kesim yaxshi ko'rar edi. Kim yaxshi ko'rardi? Egani topamiz savol berib. U. Demak, u yaxshi ko'rar edi. Demak, har doim so'zi bu yerda hol, qachon yaxshi ko'rar edi? Har doim yaxshi ko'rar edi. O'sha tolzorda sayr qilishni, nimani yaxshi ko'rardi? Sayr qilishni, nimani? Demak, vositasiz to'ldiruvchi va qayerda tolzorda? Demak, o'rin holi. O'sha tolzorda, qaysi tolzorda? Demak, bu sifatlovchi, aniqlovchi. Biz ushbu gapni sintaktik tahlilini amalga oshirdik. Endi esa hollarni ajratamiz. Demak, har doim payt holi. Lekin bu payt holi yasama emas. Shuning uchun bizga kerak emas. Tolzorda so'zi o'rin holi va tolzorda so'zi yasama hol. Chunki asosi tol va zor o'rin qo'shimchasi bo'lib, bu yerda o'rin holini yuzaga keltirgan va yasama so'z. Demak, biz o'zimiz uchun boshqacha rang bilan mana shu so'zni vaqtinchalik uchun belgilab qo'yamiz. Keyingi tahlilga qaytamiz, demak, D javobga. Men yozgi ta'tilda badiiy kitoblar o'qishni rejalashtirganman. Demak, o'qishni rejalashtirganman. Birdaniga kesim qilib olamiz. Demak, kim rejalashtirgan? Men. Demak, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, kesim tarkibidagi man shaxson qo'shimchasidan biz egani topib olamiz. Men o'qishni rejalashtirganman. Qachon? Yozgi ta'tilda. Demak, mana shu o'rinda ta'tilda so'zining o'zini olamiz. Ta'tilda qachon? Demak, buni payt holi qilamiz va qaysi ta'tilda yoki qachongi ta'tilda sifatida yozgi so'zni ham hol yoki bog'lanish jihati esa sifatlovchi aniqlovchi ham qilib olishimiz mumkin. Badiiy kitoblarni o'qishni. Demak, kitoblarni o'qishni. Mana bu o'rinda ni tushunib kelishiga bor deb tasavvur qilamiz. Chunki bu belgisiz qo'llangan va badiiy kitoblarni bu yerda sifatlovchi aniqlovchi bo'ladi. Demak, bizda ta'tilda so'zi payt holini yuzaga keltirgan, lekin e'tibor bering, ta'tilda so'zi yasama emas, tub so'z. Shuning uchun ham biz D javobni ham chiqarib tashlaymiz. Keyingi E javobga e'tibor qaratamiz. U gapga qo'shilmay xafa bo'lib o'tirardi. Demak, o'tirardi. Kesim. Kim? U qay holatda xafa bo'lib, demak, xafa bo'lib o'tirardi va gapga qo'shilmay qay holatda bu ham payt holini yuzaga keltiradi. Demak, xafa bo'lib o'tirardi. Ushbu o'rinda bizda, demak, bitta yasama hol mavjud. Bu xafa bo'lmoq, ya'ni xafa bo'lmoq so'zi bu fe'l bo'ladi, qo'shma fe'l. E'tibor bering, qo'shma fe'llar ham yasama so'zlarga misol, ya'ni ular kompozitsiya usulida hosil bo'lgan so'zlar hisoblanadi va ular ham yasama so'zdir. Lekin xafa bo'lmoq so'zi hol bo'lib kelgan bo'lishiga qaramay, ushbu so'z shakldosh emas. Demak, biz A javobni ham chiqarib tashlaymiz. Endi esa B javobga yana qaytamiz. Tolzor so'zi. Demak, bizda e'tibor bergan bo'lsangiz, fe'l bilan shakldosh bo'lishi kerak. Tolzor so'zining asosiga e'tibor qarating. Tol so'zi. Demak, tol so'zini shakldoshmi, yo'qmi, o'sha narsani topishimiz kerak. Demak, tol birinchi ma'nosida daraxt. Demak, daraxt ma'nosi mavjud. Ikkinchi bir ma'nosida esa tolmoq, ya'ni charchamoq ma'nosi mavjud. Demak, ikkinchi ma'nosida tolmoq bu qo'llarim tolib ketdi, ya'ni qo'lim charchadi degan ma'no kelib chiqadi. Shundan ko'rinadiki, demak, tol so'zi fe'l so'z turkumi bilan shakldosh bo'la oladi. Ushbu o'rinda u ot so'z turkumi bo'lib kelgan bo'lsa, savolda bizda fe'l so'z turkumi bilan shakldosh bo'lishi so'ralmoqda. Demak, bizning birinchi savolimizning javobi B javob. Endi esa sizlar bilan birgalikda ikkinchi savolning javobini izlab ko'ramiz. Ikkinchi savol. To'rt o'rinda shakldoshlik hosil qila oladigan so'z berilgan javobni toping. Demak, bizda javoblarda to'rtta so'z berilgan va ularning to'rt o'rinda shakldosh ekanligini topishimiz kerak. Birinchi so'z olmos so'zi. Olmos so'zi birinchi ma'nosida, demak, qimmatbaho tosh.
Demak, qimmatbaho tosh. Ikkinchi ma'nosida olmos so'zi zaharli, o'sha sariq gulli o'simlik degan ma'noni anglatadi. Demak, zaharli o'simlik. Siz bilmagan mana shu ikkinchi ma'nosi, shakldosh so'zining ikkinchi bir ma'nosi siz bilmasligingiz mumkin. Shuning uchun ham ba'zilar olmos so'zini shakldosh so'z emas deb hisoblashadi. Lekin ana shunday sariq gulli, zaharli o'simlikka nisbatan ham olmos so'zi ishlatiladi. Demak, olmos so'zi ikki o'rinda shakldosh ekan. Keyingi ort so'zi. Demak, ort so'ziga to'xtalamiz. Ort so'zining birinchi ma'nosi orqa tomon degan ma'noni anglatadi. Orqa tomon. Ikkinchi ma'nosi. Demak, ortmoq. Ya'ni ko'paymoq degani. Demak, bu miqdor deb yozib qo'yamiz. Miqdorga nisbatan ko'paymoq. Uchinchi ma'nosi bor. Bu yelkaga ortmoq degani. Demak, yelkaga ortmoq. Mana, demak, ortmoq so'zining 3 ta shakldoshi mavjud. Demak, orqa tomon, ya'ni ortmoq, ko'paymoq bu miqdorga nisbatan va yelkaga ortmoq. Keyingi so'z chang so'zi. Chang so'zining ham ma'nolariga to'xtalamiz. Demak, birinchi ma'nosi chang bu musiqa asbobi. Ana shunday noxulli musiqa asboblari turiga kiruvchi musiqa asbobi mavjud. Chang nomli. Ikkinchi ma'nosi, demak, chang so'zining g'ubor, ya'ni shamoldan so'ng yoki boshqa axlat uyumlaridan so'ng yoki ko'tariladigan, havoga ko'tariladigan chang g'uborga nisbatan ishlatiladi va chang so'zining yana bir ma'nosi mavjud. Bu chang so'zi, demak, keyingi ma'nosida qush oyog'ining tirnoq uch qismi degan ma'noni anglatadi. Demak, ushbu ma'nosi ko'pchilik uchun noma'lum. Demak, qush oyog'ining tirnoq demak, uch qismi. Demak, chang so'zining mana shunday uchinchi ma'nosi ham mavjud. Keyingi so'z choq so'zi. Choq so'zining ma'nolariga to'xtalamiz, demak. Choq so'zi birinchi ma'nosida vaqt degan ma'noni anglatadi. Shu choq men yetib keldim. Shu vaqt men yetib keldim degan ma'noni bildiradi. Keyingisi choq deb chama taxminga ham ishlatishimiz mumkin. Chama taxmin ma'nosi mavjud. Keyingi ma'nosida esa choq so'zi hajmi kichik narsalarga nisbatan ham ishlatiladi. Demak, hajmi kichik. Va eng so'nggi choq ma'nosi vaqti choq, ya'ni kayfiyati xush degan ma'noni ham anglatadi. Demak, vaqti choq iborasiga nisbatan ishlatiladi. Kayfiyatga nisbatan. Mana biz demak 4 ta so'zning nechta shakldosh ma'nolari mavjud ekanligini ko'rib chiqdik. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, faqatgina bizda bitta javobning, ya'ni E javobdagi choq so'zining 4 ta shakldoshi mavjud va bizda savolda ham yuqorida 4 o'rinda shakldoshlik hosil qila oladigan shakldosh so'z so'ralmoqda. Demak, bizning 2-chi savolimizning to'g'ri javobi E javob. Endi esa keling, 3-chi savolga navbat beramiz. Uchinchi savol. Qaysi gapda asosiy sifat bilan shakldosh bo'la oladigan sodda yasama so'z qatnashgan? Demak, biz ushbu savolning javobini topishimiz uchun avvalo morfemika bo'limini, ya'ni so'z tarkibini yaxshi bilishimiz kerak. Demak, so'zlarni asos hamda yasovchi qo'shimchaga ajratish orqali sodda yasama so'z kerak ekanligini hech qanday qiyinchiliksiz topib ola olamiz. Birinchi bo'lib biz gaplar tarkibidagi sodda yasama so'zlarni ajratib chiqamiz. A javobda chiroyli so'zi. Demak, chiroyli so'zi yasama so'z. Keyingisi do'mboq so'zi. Do'mboq so'zi demak yasama so'z emas. Ushbu so'z bola so'zi ham yasama emas. Eshik so'zi ham yasama so'z emas. Oldida so'zi ham yasama emas. Yotsirab so'zi yasama so'z, sodda yasama so'z. Va turardi so'zi, demak, bu so'z tup so'z, yasama emas. B javobda unga so'zi tup so'z,
Hashamatli so'z yasama so'z, chunki asosi hasham so'zidan hosil bo'lgan, ot so'z turkumidan sifat hosil bo'lgan. To'yning so'zi yasama emas, ham so'zi ham yasama emas. Qalinning so'zi ham yasama emas, ham so'zi ham tup so'z. Sepning so'zi ham so'zi ham demak yasama emas. Keragi so'zi ham yasama emas, hamda yo'q edi so'zlari ham demak tup so'zlar. B javobda bittagina faqat yasama so'z mavjud. D javobda Rashid so'zi yasama emas, bu ism. Oqimga so'zi yasama so'z, ya'ni oqmoq fe'l so'z turkumiga im ot yasovchi qo'shimchani qo'shish orqali hosil bo'lgan. Qarshi so'zi yasama emas, suzolmay so'zi, demak yasama emas, qiynaldi so'zi yasama. Qiyin sifat so'z turkumidan a fe'l yasovchi qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilingan. E javobdagi yozgi so'zi yasama so'z. Ta'tilda so'zi yasama emas. Asqat Muxtor bu adibimizning ismlari. Demak, chinor so'zi ham yasama emas, romanini so'zi ham yasama emas. O'qib chiqmoqchiman, demak, bu so'z ham yasama emas, chunki u ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi. So'zlarni topib chiqdik, gaplar tarkibidagi. Endi mana shu so'zlarning, demak, asossiz qaysi birining asossiz sifat bilan shakldosh bo'la olishini ajratib chiqamiz. Demak, chiroyli so'zining asosi chiroy va li yasovchi qo'shimcha va chiroy so'zi demak shakldosh so'z emas va buni chiqarib tashlaymiz. Yotsirab so'zi. Yotsirab so'zining asosi yot va yot so'zi demak sira fe'l yasovchi qo'shimchasidan hosil bo'lgan, lekin yotsirab so'zining asosidagi yot so'zining o'zi sifatdir. Ya'ni yot degani begona degan ma'noni anglatadi. Va sifat so'z turkumiga, demak, biz sira fe'l yasovchi qo'shimchasini qo'shish orqali fe'l hosil qilganmiz. Bu o'rinda yot so'zi shakldosh bo'lsa-da, lekin asosning o'zi sifatdan hosil bo'lganligi uchun ushbu so'zni ham qabul qilmaymiz. Keyingi B javobdagi hashamatli so'zi. Hashamatli so'zining asosi hasham va bu so'z shakldosh so'z hisoblanmaydi. Shuning uchun ham hashamatli so'zni qabul qilmaymiz va B javobini ham A javobini ham chiqarib tashlaymiz. D javobdagi oqimga qarshi suzolmay qiynaldi. Demak, oqimga qarshi so'zining asosi demak oq. Ya'ni oq so'zi bu yerda shakldosh. Birinchi ma'nosida demak rang bo'lsa, ikkinchi ma'nosida oqmoq fe'l so'z turkumi. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu asosning o'zi qo'shimcha qo'shilgan holatidan tashqari, demak, fe'l so'z turkumi bo'lgan oqmoq so'ziga im ot yasovchi qo'shimchasini qo'shish orqali oqim so'zi, ya'ni ot so'z turkumi hosil bo'lgan. Demak, asos asli fe'l so'z turkumi bo'lsa, bizda savolda sifat bilan shakldosh bo'la oladigan degan. Demak, ikkinchi ma'nosida u rang, ya'ni sifat so'z turkumi. Demak, biz D javobni o'zimiz uchun kichik belgi bilan belgilab qo'yamiz. Qiynaldi so'zining asosi qiyin. Mana bu yerda tovush o'zgarishi sodir bo'lgan va a fe'l yasovchi qo'shimchasi qo'shilgan. Ya'ni ushbu so'zning asosi tushunarliroq bo'lishi uchun, demak, qiyin so'ziga a hosil bo'lgandan so'ng, demak, qiyna so'zi hosil bo'lgan va ushbu o'rinda i bitta tovush tushish holati yuz bergan. Lekin qiyin so'zning o'zi shakldosh emas. Shuning uchun ham bu so'z chiqib ketadi. E javobda yozgi ta'tilda Asqat Muxtorning chinor romanini o'qib chiqmoqchiman. Ushbu gapda yozgi so'zi asosi yoz. Yoz so'zi demak, shakldosh so'z, birinchi ma'nosida fasl, demak, fasl va ikkinchi ma'nosida esa yozmoq, ya'ni fe'l so'z turkumi. Demak, ushbu so'z ikki o'rinda ham sifat bilan shakldosh bo'la olmaydi. Shuning uchun ham biz yoz so'zini ham chiqarib tashlaymiz. Demak, bizda to'g'ri javob bor va bu javob D javobdagi oqimga qilgan so'zdir. Demak, oqimga so'zning asosi oqmoq fe'lidan hosil bo'lgan va ikkinchi o'rinda u oq sifat so'z turkumi bilan shakldosh bo'la oladi. To'rtinchi savol. Qaysi gapda asosi sifat bilan shakldosh bo'la oladigan sodda yasama so'z qatnashgan? Agarda siz 3-chi savolimizning javobini topishga qiynalmagan bo'lsangiz, demak 4-chi savolning ham javobini topish siz uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. Ushbu ikki savol bir-biriga juda o'xshash va biz buning javobini topish uchun ham, demak, sodda yasama so'zlarni topib olishimiz va ularning asosi sifat bilan shakldoshmi yoki shakldosh emasmi, mana shu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak.
A javobga demak, amakimlarning so'zi yasama emas, bir so'zi ham tup so'z, nechta so'zi ham tup, qo'ylari so'zi ham tup, sog'in demak mana bitta bizda yasama so'z mavjud, ya'ni sog', sog'moq so'zi. Demak, asos va in sifat yasovchi qo'shimcha. Sigirlari so'zi ham demak tup so'z, bor edi so'zlari ham demak tup. Bitta bizda yasama so'z bor. B javob Sojida oqimtir rangli narsalarni yaxshi ko'radi. Demak, sojida so'zi ism, tup so'z. Oqimtir so'zi ham, demak, tup so'z. Rangli so'zi, demak, yasama, rang asos va li sifat yasovchi qo'shimcha. Narsalarni so'zi ham tup so'z va yaxshi ko'radi birikmasi ham, demak, tup so'z. D javob. O'tgan yilning yozida mana shu chiroyli imoratni qurganman. Demak, o'tgan so'zi tup so'z, yilning so'zida ham tup so'z, yozida so'zi ham tup so'z, chunki tarkibida hech qanday yasovchi qo'shimcha mavjud emas. Mana shu so'zi ham, demak, ko'rsatish olmoshi va tup, chiroyli so'zi, demak, yasama, chiroy, ot va unga li sifat yasovchi qo'shimchasini qo'shish orqali sifat hosil qilingan. Imoratni so'zi ham, demak, tup so'z va qurganman so'zi ham tup so'z. Keyingi e javobga qaytamiz. Ahmad so'zi demak ism, tup so'z. Endi so'zi ham tup, 20 ga demak tup so'z, kirgan so'zi ham tup so'z va bo'ydor demak ushbu so'z yasama, asosi bo'y va dor bu yerda sifat yasovchi qo'shimcha kelishgan. Demak bu so'z tup so'z va yigit so'zi ham tup so'z. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bitta gapda bittadan demak sodda yasama so'zlar mavjud va ularning asosi endi sifat bilan shakldoshmi yoki shakldosh emasmi? Mana shuni aniqlaymiz. Demak, birinchisi sog' so'zi. Sog' so'zi demak shakldosh so'z. Birinchi ma'nosida sog' so'zi sog'lom degan ma'noni anglatadi. Ya'ni sifat. Ikkinchi ma'nosida demak sog'moq. Sigir sog'moq iborasiga nisbatan, ya'ni birdagiga nisbatan ishlatiladi. Bu yerda fe'l so'z turdi. Demak, ikki ma'nosi mavjud. Mana shu o'rinda sog'in so'zi, demak, fe'l, asosi sog'moq, fe'l so'z turkumiga in sifat yasovchi qo'shimchasini qo'shib yasalgan. Demak, ushbu so'zning asosi sog', ya'ni sifat bilan shakldosh bo'la oladi. Lekin biz hali boshqa javoblarni ko'rmasdan turib, buni to'liq to'g'ri javob deb qabul qila olmaymiz va B javobni ham ko'rib chiqamiz. Demak, rangli so'zi. Rangli so'zning demak asosi rang. Rang so'zi esa shakldosh so'z emas, tup so'z. Demak, tup. Ushbu o'rinda rang so'zining o'zi tup so'z va bu o'rinda yasalgan tup so'z va bu so'z shakldosh emas. Demak, shakldosh emas. Rang so'zining o'zi tup so'z, lekin li qo'shimchasini qo'shish orqali u yasama so'z hosil qilingan. Endi D javobga o'tamiz. Demak, B javob xato ekanligini belgilab qo'yamiz va D javob o'tgan yilning yozida mana shu chiroyli imoratni qurganman. Demak, chiroyli so'zi, chiroyli so'zning asosi chiroy va ushbu so'z ham demak shakldosh emas. Shakldosh so'z bo'lmaganligi uchun biz D javobni chiqarib tashlaymiz. Va E javobda bo'ydor so'zining asosi bo'y. Bo'y so'zi esa shakldosh so'zdir. Demak, bo'y so'zining ma'nolarini ko'rib chiqamiz. Birinchi ma'nosi odamning bo'yi. Demak, odamning bo'yi. Demak, birinchi mana shunday ma'noni anglatadi. Ikkinchi ma'nosida esa bo'y so'zi hid ma'nosini ham anglatadi. Demak, bu o'rinda ot so'z turkumi va birinchi ma'nosida ham ot so'z turkumi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bo'y so'zi hech qanday sifat so'z turkumi bilan shakldosh bo'la olmaydi. Demak, E javob ham bizda xato javobdir. Bizda esa yuqorida to'g'ri javob bor edi va biz kichik belgilar bilan belgilab qo'ygan A javobimiz bizda to'g'ri javobdir. Bizda so'nggi 5-chi savol. Ot va fe'l so'z turkumi doirasida shakldoshlik hosil qiluvchi shakldosh so'z berilgan javobni toping. Demak, bizda 4 ta so'z berilgan va ushbu so'zlar demak ot va fe'l so'z turkumlari doirasida shakldosh bo'lishi kerak. E'tibor qaratamiz. Birinchisi A javobda, demak, havo so'zi. Havo so'zi shakldosh so'z. Birinchi ma'nosi. Demak, ob-havoga nisbatan ishlatiladi. Demak, ob-havo.
ikkinchi ma'nosida esa havolanib ketdi, kibrlanib ketdi degan ma'noni anglatadi. Demak, bu ko'proq iborani shakllantirish uchun xizmat qiladi, ya'ni kibrlanmoq. Ko'pchilik ushbu ma'noni adashtiradi. Demak, kibrlanmoq ma'nosi mavjud. Keyingisi xurs so'zi. Xurs so'zi 3 o'rinda shakldoshdir. Birinchi ma'nosi ozod, ya'ni bizning vatanimiz xur deganda bizning vatanimiz ozod degan ma'noni anglatadi. Ikkinchi ma'nosi farishta. Xurlar, ya'ni farishtalar ma'nosida farishta so'z ma'nosida ishlatiladi. Va uchinchi bir ma'nosi, demak, xur so'zining vovullamoq ma'nosida, ya'ni it xurilladi, it vovulladi. Demak, vovullamoq ma'nosida. Demak, keyingi D javobga e'tibor qaratamiz. Qurt so'zi. Qurt so'zi ikki o'rinda shakldosh. Birinchi ma'nosi bu suzma, ya'ni yeyish uchun mo'ljallangan, qilinadigan suzmaga biz qurt deb ishlatamiz. Ikkinchi ma'nosida esa hasharot. Demak, hasharot. Hasharotni yana bir ma'nosida qurt deb ishlatamiz. Demak, ikki o'rinda shakldosh bu so'z, keyingisi E javob qon so'zi. Qon so'zi birinchi ma'nosida odamning qoni, ya'ni odam tanasidagi odamning qoni ma'nosida ishlatiladi va ikkinchi ma'nosida esa qon so'zi qonmoq, ya'ni miqdor darajasiga to'ymoq degan ma'noni bildiradi. Demak, ushbu o'rinda odamning qoni bu ot so'z turkumi va qonmoq fe'l so'z turkumi. Yuqoridagi, demak, suzma ma'nosida ot va hasharot ma'nosida ham ot so'z turkumi. Demak, ozod ma'nosida sifat e'tibor bergan bo'lsangiz, farishta ma'nosida ot va vovullamoq ma'nosida esa fe'l. Demak, havo so'zi esa ot, ob-havo va kibrlanib ketdi, havolanib ketdi deganda esa biz ko'pincha sifat ma'nosida ishlatamiz, ya'ni havolangan odam, kibrlangan odam. Demak, mana shu o'rinda bizda to'g'ri javob, demak, e'tibor qaratgan bo'lsangiz, E javobdagi qon so'zidir. Birinchi ma'nosida odamning qoni ot, savolda so'rayotgandek, va ikkinchisi fe'l, qonmoq ma'nosida. Demak, so'nggi savolimizning to'g'ri javobi E javob. Bugunga mo'ljallangan test mashg'ulotlarimiz mana shulardan iborat edi. Endi esa e'tiboringizga uyga vazifa ruknida beriladigan test savollarini taqdim etamiz. Ularni esa o'zingiz uchun qayd qilib qo'yish yodingizdan ko'tarilmasin. Kanalida ona tili saboqlari ko'rsatuvini kuzatib boring va biz sizga taqdim etayotgan test savollarining javoblarini qidirib toping. Kelgusi sondagi ko'rsatuvlarimizda yana ko'rishguncha xayr, omon